Selamun aleyküm çorba barakı kenarın yomun açıları. Satıl ediyon simintal bu kaça şivet hun açınımız bu olmanı. Çorba barakı ge. Toza girmen şivetti bolası. Maşnaka girmen şivetti bolası. Onasının rasmi bor. Bülle. Tuğulgen de videosu bor. 42 litre su bir yaptı onası. Videoları bor. Taşabir uğramız. Şivetimiz toza. İkili olsun ki bir joyda 16 milyon pul soru yapız. Oz yine keleşirgen joyu bor. Bir yarım oydan o'tdi, 2 oylik bo'lib qoldi. Ovqatga kirdi. Simentalimiz ham, xunajinimiz ham to'liq ovqat yedi mana. Bellarini o'zlaringiz ko'ringlar. To'rburchak, oldi ko'ti bir xil, provoznoyda bo'lasiz. Bu ham xuddi shunaqa germashib etdi bolasi. 40 litr sutli sigir bo'ladi, xudo xolasi. Birinchi qoringa ham xato. Molimiz mana kallalarini ham ko'ringlar. Ishqvozlari bo'lsa mana. Sotiladi. Ishqvozga sotiladi ular bilan. 16 milliondan ozgina tushib bergan joyimiz bor. Xayriga o'tib beramiz. Dastafelarni qilib beramiz kelishingan holatda. Uzoqlab bitta qo'y bor. Ishga buchakka yursin. Yurishtirishlarni ham ko'rsin. Simentalni ham kallalarini ko'ringlar mana. Bunaqasi kamdan-kam bo'ladi. Iligi to'q. Mana o'ynab turibdi. Mana ishqvozlari bo'lsa, ostilarini ham ko'rsatib beraman xonajinni. Mana ostini qarayman janavorni. Mashalloh deyishdan boshqasiga yaramaydi. Ishqvozlar bilan bir-biridan qochaveradi. Sigir qilib olaman idiyollar bo'lsa, shvetdan, simentaldan, buqadan boqaman idiyollarga. 16 million so'mga ozgina xayriga o'tib beramiz. Kelishtirib beriladi. Bu simental ham kelib ko'rib olsangizdan bo'laveradi. Yoqadi. Bu odam yoqadi. 16 millionni ozgina o'tib beramiz. Mana. Otga o'xshaydi o'zi ham janavar. Cho. Orqalarini ko'ring, oyoqlarini ko'ring. Bo'ldi, kirib ketaversin, haydab. Ol, shovol. Shovol, shovol. Mana, morxona yoq qilib qo'ydik. Ishqvozlari kelaverasizlar, sigirlar ham bor. Simental sigir, shvet sigir, yangi tuqqan simental sigir, hammasidan bor. Mana. Ishqvozlarga kelyapsiz. Mana egizak tuqqanlaridan ham bor mana. Bu egizakchi mana. Bittasi buqacha, bittasi urg'ochi. Ishqvozlari kelib olaverasizlar mana. Bu tomonda esa urg'ochi, bunisi erkak. Semental, egizchi. Narxi 35 million. Ozgina kami bor. Mana xonajilarimiz. Darlardan mana. Ishqvozlarga sotamiz bularni. Ishqvozi telefon qilsin. Bu qimmat ekan, orzon ekan deydi odamga qimmat bular. Buni boqqan odam, qiziqqan odam olaveradi buni. Boqqan odam biladi o'zi buni. Qanaqaligini bularni. Mana. Ikkovi ham bir xil mana. Bitta joyda sigir qilib olaman deydi odamga. Mafshim konkret. Qonli, toza qonli mollar. Ishqvozlar uchun.